abyuzer qiladi. Bizga o'xshagan. Ha? Siz bilag'on bo'lsangiz, hammasini bilar ekansiz. Shu yoshgacha nega o'ylamagansiz o'zingiz? Shuni aytaman-da. Uylanmayman men, o'zim bilaman. Birovning gapi bilan aldamchi hissiyotga aldanib uylanib, birovga o'xshab ajrashgan odam bo'lgim kelmaydi meni. Birovga o'xshab deysizmi? Ha? Birov deysiz-a? Ha. Kimga ishora qilyapsiz? Sizdan boshqa ajrashgan kim bor bu yerda? Ha, shuni yuzimga aytsangiz-chi. Aytaman. Ayting. Aytaman. Ayting. Nega jahl qilaverasiz? Ajrasharkansiz, nima keragi bor erga tegib? O'ylamay erga tegib olasizlar-da. Menga e'tibor yetmaydi deb, sheringizni boshiga chiqib olasizlar. Undan keyin onang aytdi deb, ona bilan bolani orasiga sovuqchilik tushiradigan ham sizlarsiz. Ana shunaqalardan bo'lishingiz ham mumkin. Bilaman-ku men sizlarni. Erni er qiladigan ham xotin, qaror yer qiladigan ham xotin deyshadi. Bitta er bilan ajrashib, ikkinchi yigitni ham taqdirini buzaman deb o'ylaysizmi? Taqdirimni buzishingizga bermayman. O'shanda aytdim sizga, ajrashgan xotinga uylanmayman deb, ochig'ini aytdim. O'zimni sharmanda qilmayman, bizni tarbiyamiz bunaqa emas deb. Ha, men ajrashganman. Ajrashganimda faqat men aybdormanmi? Nega hamma narsada ayollar aybdor bo'ladi? Bola tug'olmasang ham, erga tega olmasang ham, hatto o'ldirib, urib tepib tashlasa ham baribir aybdor ayol kishi. Shunaqami? Sizlarchi erkaklar? Kuchlisanlar. Shunda nima? Ajrashgan ayol qaytadan oila qurib, baxtli bo'lishga loyiq emasmi? Yoki sizlar uchun faqat o'ynash bo'lishga yaraymizmi? Kimningdir ikkinchi xotini o'ynashi bo'lishga yaralganmizmi? Meniyam baxtli bo'lgim keladi. Meniyam chiroyli oila qurgim keladi. Meniyam yuragimni tagida yana bir yurak urib turganini sezgim keladi. Bu meni armonim. Nima bilasan sen meni taqdirimdan? Sen bunaqa gapirma. Sen bilmaysan ertaga taqdiring nima bo'lishini. Seni ham singling bordir. Sen ham ertaga bir qiz o'stirib tarbiyalarsan. Qayerdan bilasan uni taqdiri qanaqa bo'lishini? Qaysi qiz erga ajrashaman deb tegadi? Bilib qo'y. Ayol erkakka omonat. Kuchli bo'lsang, o'ylandingmi? Issig'ida ham, sovug'ida ham yonida tur. Olmaganidan keyin tashlab ketish erkak kishining ishi emas. Meni nima gunohim bor? Nega